Shohimardon soylari, Shohimardon soylari, soladi boqadi, soladi boqadi. Toqlar yoni tog'lari boqadi. Ish qilib shu bo'lmasinda, kuyov bola. Otingiz nima? Jimmy. Familiyasichi? Vardi. Yo siz bu boshqa ish ham qilasizmi? To'yda o'ynab yurasizmi? Siz nima deyapsiz? To'yda o'yinchi emasmiz biz. Biz to'yda qizitib beramiz, shunaqa organizatormiz, tushundingizmi? Bir boshqa tuzukroq ishingiz yo'qmi? Man dars o'taman. Xudoga shukr, qaysi maktabda man qizimni qanoq bog'arkin deb o'ylab yuribdi. Raqsmi aytasiz? Nima o'rgatasiz? Kuyov salonga chiqayotgan kuyovlarga raqs bilan chiqishni o'rgataman. Shunaqasi chiqqanmi? Pe ko'rmadingizmi hali Instagramda trend bo'lib ketdi, qo'shtirib sizga ko'rsatib beraman. Siz как будто mana shu yerda kelin salom aytib turgan bo'lasizda, mana kuyov chiqib kelyapti mana yerga, ketdi. Yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom, salom, kelin salom, kuyov yigitga salom. Birorta qizga qaramas yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom, salom, kelin salom, kuyov yigitga salom. Sochini silab taralgan qizlar kuyovimizga g'oyat baraka. Rosa, rosa.